Assalomu alaykum barcha-barchaga. Bugun biz 1-iyun munosabati bilan Xalqaro bolalar kuniga Hello Kids bokslarni tarqatamiz. Ketdi. Alaykum. Hello Kids Instagramga obuna bo'lganmisiz? Yo'q. Biz ko'zimizni yumib turamiz, 10 saniyamiz tez подписка bo'lamiz. Xo'p. 1 2 3 rosa. Bosgan saniyamiz to'xtang. Yo'q, voy, Voy, подписка bosgan ekansiz. Voy, mana bu sizga. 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 Bular ham подписка bosgan ekanlar. Hop, sizga savolim bor. Daraxtda 40 ta qush o'tiribdi. Agar bittasini otib o'ldirdida, u tushib ketdi. Nechta qush qoladi daraxtda? Qolmaydi. To'g'ri topdingiz, bu sizga. Chunki hamma qush uchib ketadi. Hozir men sizga topishmoq beraman. Agar to'g'ri topsangiz, bu sizga. Xo'p, yer tagida oltin qoziq. To'ppa to'g'ri, bu sizga. U lekin o'zi 15, lekin odamlar unga qaraganda 3 deyishadi. Nimaga? Nima u? Soat. To'g'ri topdinglar, bu sizlarga bo'lishib olasizlar. Hozir men sizga topishmoq beraman va to'g'ri topsangiz Hello Kittyga ega bo'lasiz. Tushundingizmi? Uchta archa daraxtning yettita shoxi bor. Har bir shoxda ikkitadan olmasi bor. Barcha bemorlar soni nechta? Archada olma o'smaydi. To'ppa to'g'ri, bu sizga. Bular Hello Kitty Instagramga obuna bo'lgan ekanda. Sizga savolimiz bor, keyin подарка beramiz. O'zi kichkina, filga o'xshagan. Nima u? Beli bolasi. To'g'ri topdingiz. Mana bu sizga. Bular ham Hello Kitty profiliga obuna bo'lgan ekanlar. Hozir bularga topishmoq beramiz. O'zi bitta, qornida belbog'i bor, boshida shapkasi bor, beshta oyog'i bor. Nima u? Baklashka. To'g'ri topdilar. Eng qiyin topishmoq edi. Bu sizga. Sizga savolim bor. To'rt burchak stol bor. Agar bitta burchagini kesib tashlasa, nechta burchak qoladi? 6. Bular ham Hello Kitty Instagramiga obuna bo'lgan ekan.